Qadrli o'quvchilar, Qirg'iziston terma jamoasi 25 avgust sanasida Toshkentda O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazadi. Bugun qirg'izistonliklar Bunyodkor akademiyasiga qarashli mana shu maydonda birinchi mashg'ulotlarni o'tkazishdi bugun ertalab. Birozdan so'ng esa Aleksandr Krisinin boshchiligidagi Qirg'iziston milliy terma jamoasining kechki mashg'ulotlari boshlanadi. Ularni biz bilan birga kuzatib boring. Наденьте, пожалуйста.